Hurmatli tinglovchilar, rus tilida gapirish uchun ayrim tushunchalar siz o'rgandingiz. Hozircha bu tushunchani oldingiz xolos. Endi keyingi etaplarda ana shu tushunchalarni qo'llab, endi sekin astalik bilan savollarga javob berishga o'tamiz. Lekin dastlab sizlar bilan hozir mana bu YouTube ko'ruvchilar uchun ham bir ma'lumot sifatida sizdan bir ikkita narsani so'ramoqchiman. Ya'ni savol berib qanaqangi bir qoida bor rus tilida. Ana shularni qanchalar egallab oldi ongingiz bilmoqchiman. Demak, sizdan boshlayman. Po predlogi bor ruslarda. Juda ko'p holatlarda, lug'atlarda po demak bo'yla, bo'yicha deb e'lon qilingan, to'g'rimi? Gohida v klasse deyish o'rniga po klassu deydi. Yoki na ulitse deyish o'rniga po ulitse deydi. Nima sababdan shunaqa po ishlatiladi bo'lingiz? Qachon po ishlatadi ruslar? Xonani ichida yursam po klassu bo'ladi, agar o'rta joyda o'tirgan bo'lsam po klassu. Hozir sportsmen qayta yugurib yuribdi. Ha, po so'zi. Po so'zi bo'ladi. Men misol aytaraman, siz ishlataverasiz. Most nima degan? Ko'prik. Mashina qayerda? Namastu. Mashina qayerda ketyapti? Pamastu. Komnatada muha, ya'ni pashsha bor. Pashsha qayerda? V komnate. O'sha pashsha qayerda yuribdi? Po komnate. Nima sababdan ruslar bo'lmasa, po televizoru, po radio deydi. Bitta harakat yo'q. Telekommunikatsiya po ishlatiladi. Telekommunikatsiya so'zlariga qaysilarni bilasiz? Televizor, telefon, radio, pochta, Instagram. Demak, unutmaslik kerak. Televizorda, pochtada, radioda deyish uchun hech qachon V televizori, V radio deyilmaydi. Nima deyiladi? Televizoru, po radio. Internetda o'qidim, deyinchi. Я читала по интернету. По интернету. Rus tilidagi yana bitta holat sizdan so'rayman bo'lmasa. Yushchi degan narsa bor. Yoki yushchaya. Eslataman. Biror narsa qilayotgan. Shunaqami? Masalan, читать o'qimoq. Читающий. Shu yushchini qaysi qo'shimcha o'rniga qo'ydingiz? Moq o'rniga qo'ydingiz. Moq qo'shimchasi yozuvda qana belgilanadi? Qaysi harflar? T bilan yaxshi znak. O'sha T bilan yuzlanish belgisini o'rniga yushchi qo'ysangiz, o'zbek tiliga nima degan o'zbek tilida? Tarjima qiling. O'qiyotgan. Chitayushchi. O'ynayotgan. Igrayushchi. Javob berayotgan. Otvechayushchi. Otvechayushchi. Obed qilayotgan. Obedayushchi. Endi ana shu yushchini o'rniga fshi degan yana bir qo'shimcha bor. Yushchi emas, fshi. Bu qaysi zamon bo'lib qoladi bo'lingiz? O'tgan zamon. Demak, o'qigan chitavshi. O'ynagan igravshi. Obed qilgan obedovshi. Matyoqub krasniy degan nima degani? Qizil. Ikki xil qo'shimchada yuradi bular sifatlar. Shunaqami? Bittasi mujskoy rodda, bittasi jenskiy rodda. Keyin mana shularga o'zbekcha qo'shimchalarni qo'yishni boshlaymiz. Qizilniki deyinchi, muskorot uchun. Krasnova. Qizilga Krasnomu. Qizil bilan Krasnim. Qizil haqida Akrasnom. Endi ova qo'shimchasi o'zbek tiliga nima deb tarjima qilinadi? Niki. Mana shu niki qo'shimchasi ova bilan qaysi predloglar ko'proq ishlatiladi? Esingizda bormi sanang? Bilya, radi, kromi. Izza, iz, ot. Va hokazo. Qani qora uchun deyinchi? Для чёрного. Qora tufayli. Из-за чёрного. Aytaylik, qoradan. Из чёрного. Qoraga qarshi. Против чёрного. Endi tagida, ustida, orqasida, oldida degan predloglar qaysi bilan yuradi? Na, put, za.
Bular sıfatlarga qaysi qo'shimcha bilan yuradi rus tilida? Uyim bilan yuradi. Qani qorasini ta'kidlading-chi? Pat chornim. Pat chornim. Qorasini ustida. Nat chornim. Nat chornim. Za nima degani? Za orqasida. Orqasida. Qani qorasini orqasida deding-chi? Za chornim. Za chornim. Qorasini oldida. Perit chornim. Perit chornim bo'ladi. Bu o'sha sifatlarda muskuratda tuslanishi bo'ladi. Shunaqami? Endi sizga savolim. Sonlar, sonlar asosan nechta oilaga bo'linadi? 3 taga bo'linadi. Birinchi oilada qaysi so'z yashaydi? 1. 1 da oilasini qoidasini aytasizmi? Rotga qarab bo'linar ekan. Masalan, 1 necha xil aytiladi? 3 xil aytiladi. Adin, adno, adna. Adna. Misol keltiringchi. Adin malchi, adna sestra. İkinci oylada kaçı yaşaydı? 2-3-4 Rusçasıga? 2-3-4 Bu oyların koydası kanaka? Bu oyların koydası ben genç oyların muskoyudum. Muskoyudlarga kaçı koşunca koyuladı? A. Bu nima degani? Mesela A koyuladı degani 2-3-4 2-3-4 söz talaffuz kıldınız mı? O şey 2-3-4'te nima? O şey et yaptırken sözünüz rotiga kalıp A'nı koyuş gerek. İkita institut deyince? Dva institut ta. Ta. İkita aka? Dva brata. Üçta aka? Tri brata. Tortta aka? Tri brata. Bir yüz ikita aka? Dva brata. Sto dva. Hatta bir yüz ikita olsa ya. Dva talep sıkıyanız için bratka arı koyduyuz. Dva sözü. İkinci forması kanaka? Dve. Dve. Kaç yaşta tanız? Ha? Jenski rotta. Jenski rotta. İkita apa? Dve sestre. Nimaga sestra so'zga uyni qo'yib gapirdingiz? 2-3-4 raqamlarni talaffuz qilganimizdan keyin bu raqamlardan kelgan so'zlarga, jenski roddagi so'zlarga uy o'rtasini qo'yishimiz kerak. 4 ta mashina. 4 ta mashina. 104 ta apteka. 104 apteka. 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 Hech qachon 104 apteka deyilmaydi. Shunaqami? Apteka deyiladi. Endi sizga savol. Rus tilida kuda degan so'zga javob berish uchun muskul rotlarga qo'shimcha qo'yiladimi yo'qmi? Qo'yilmaydi. Masalan, Toshkentga deyinchi. Toshkent. Toshkent. Agar stolga deydigan bo'lsangiz, nima deysiz? Na stol. Na stol. Ana endi bu yerda na ishlatdingiz. Sababi? Sababi tekislikda joylashgan uchun. Yuqori qismida joylashgan. Na stol deyiladi. Endi jenski rotlarga qana aytiladi. Moskvaga? Moskva. Partaga? Na partu. Na partu. Bette ya v Moskvu dediniz, na partu dediniz. Şunaka mı? Demek, jenski rotlarga u koyuladı. Mesela, na ruku mu ya na ruka mı? Na ruku. Na ruku. Na golubu ya ki na galava. Na golubu. Na golubu dedi. Şimdi muskul rotlardan misal keltiraman. Mesela, v kabinet deyiliş gerek mi ya v kabinetu deyiladı mı? V kabinet. Demek ya? Kabinet. Ruslarda qayerga degan savolga ham javob berish uchun rotni bilish kerak.